Assalomu alaykum, kanalimizning aziz muxlislari, kanalimizda xush ko'rdik. Mana bahor fasli ham kirib keldi. Hamma biladi, bahor oyida ko'katlardan foydalanib, hamma har xil taomlar pishiradi. Mana bugun har xil ko'katlardan foydalanib, ko'k somsa pishirdim. Mana shu jarayonni hozir sizlar bilan birgalikda kuzatamiz. Kerakli masalalar mana ekranda yozilgan. Birinchi navbatda nomakopli suv tayyorlaymiz. Bir kosa iliq suvga bir osh qoshiq tuz solinadi. Endi alohida idishimizga unimizni elab, o'rtasini ochamiz va o'simlik yog'i quyiladi. Nomakopli suvni quyib, o'rtacha qattiqlikda xamir qoriladi. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi ustini tsellofan paket bilan yopib, yarim soatga tindirishga qo'yamiz. Xamirimiz tinguniga qadar ko'katlarni va piyozni mayda qilib to'g'rab olamiz. Endi piyozni qovurib olishimiz kerak bo'ladi. Mana tovaga o'simlik yog'ini qo'yib, piyozni chala qovurib olamiz. Mana qovurib oldim. Endi tabga ko'ra tuz solinadi. Qovurilgan piyozni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana ko'katimiz ham tayyor bo'ldi. Mana endi xamirni to'r bo'lakka bo'lib olamiz. Mana to'rtta zuvola bo'ldi. Endi birinchi zuvolani olib, yupqa qilib yoyib olamiz. Iloji boricha yupqa yoyiladi. Bu xamirga surtish uchun men mol yog'idan foydalanaman. Mol yog'ini eritib, o'simlik yog'i bilan birgalikda aralashtiraman. Mana surtib chiqdim. Endi bir tomonini taxlaymiz, yarmigacha. Yana yog' surtiladi. Mana ikkinchi yarmini ham taxlaymiz. Yana yog surtiladi. Endi rulet shaklida o'raymiz. Iloji boricha zichroq o'raladi. Mana o'rab oldim. Endi o'rtasidan kesib, bu xamirni 30 daqiqaga muzlatgichga qo'yamiz. Mana muzlatgichdan xamirimizni olib, mayda bo'laklarga yana kesiladi va har bir zuvolamizni yupqa qilib yana yoyib olamiz, taxminan 1 mm qalinlikda. Mana yoyib oldim. Endi somsalarimizni tugib chiqamiz. Albatta hamma xohishiga ko'ra har xil usulda bu somsalarni tugishi mumkin. Men 3 burchak shaklida tugib chiqaman. Mana hamma somsalarni tugib oldim. Endi ustidan tuxum sarig'i surtiladi. Xohishga ko'ra kunjut yoki sedani ham sepib yuborsa bo'ladi. Endi 200 daraja issiqlikda 30-35 daqiqa pishiramiz. Albatta o'zlaring gaz pechlaringa qaraysizlar. Mana sizlar darmondoriga boy ajoyib ko'katli somsalarimiz ham mana pishdi. Bahor faslida bu insonlar uchun juda ham foydali. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Kimlargadir foydam tekkan bo'lsa, bundan juda xursand bo'laman. Bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.